Do'stlar, bugun sizlar bilan men Mini Storm kanali yaqinda boy va kambag'al videosi chiqadi. Agar mana shu videoda kamida 10 ta like yig'sa, mana boyni uyi, boy va kambag'al videosi chiqadi yaqinda. Do'stlar, men boy bo'laman, mana do'stlar. Chunki deganda men boy bo'lishni yaxshi ko'raman va sizlarga ham qiziq bo'lsa kerak bu narsa, boy bo'lish qanday faqat, chunki deganda hamma kambag'al bo'ladi. Mana kambag'alning uyi, do'stlar. Men sirli joyini bilmayman, chunki bekitdi o'zi o'ynaydigan odam. Birga qurdik va nihoyat tugadi, mana uxlab yuboraylik. Do'stlar, agar shu video hozir, do'stlar, bir minut. Do'stlar, biz bu modlar bilan qiynalib o'ynayapmiz. Mana do'stlar. Mod bu. Do'stlar, mana shu videoda 10 ta like yig'sanglar, keyingi video chiqadi. Do'stlar, mana qaranglar. Do'stlar, ko'rdinglar. Mana chiroyli yotish va animatsiyalar bor. Do'stlar, hammaga xayr. Keyingi videoda ko'rishguncha.